Assalomu alaykum, e'tiboringizda xabarlar ma'lumot dasturi. Studiyada sizlar bilan Rahimjon Alijonov. Bugungi dasturimizda O'sh shahrini rivojlantirishga rejasidagi 8 milliard qayerdan topiladi? Xitoy Respublikasining granti bizga kelib chiqadi O'sh shahrida. Maktab o'quvchilari umumiy forma kiyishadimi? Ikkinchi o'quvchining kiyimi birinchi o'quvchi qarab o'tirmaydi. Bardig'inda o'xshash forma. Qorasu rayonining ijodkor yoshlari konsert namoyish qilishdi. O'sh shahrini 2017 yilgacha rivojlantirish rejasini ishga oshirish uchun 8 milliarddan ortiq mablag' kerak bo'ladi. Bu shahar kengashining navbatdan tashqari bo'lgan sessiyasida ma'lum qilindi. 4 yil ichida xarajatlar qaysi manbalardan olinmoqda yoki dasturni amalga oshirish uchun shahar g'aznasining daromadi yetarlimi? Bu kabi savollarga muxbirimiz javob izlab ko'rgan. O'sh shahrini 2014-2017 yillarda rivojlantirish dastur loyihasi shahar kengashining navbatdan tashqari sessiyasida muhokama qilindi. Unda deputatlar ishlab chiqilgan loyihani bir ovozdan qo'llashdi. O'sh shahrini 2014 yilgacha ijtimoiy rivojlantirish loyihasini amalga oshirishga 8 milliard 206 million so'm pul sarflanishi belgilangan. Taraqqiyot loyihasida xarajatlar respublika, mahalliy va xalqaro donorlardan olish ko'rsatilgan. Loyiha 4 yilga mo'ljallangan. Jergilikli byudjetdan bulaqcha, respublikalik byudjetdan bulaqcha deb konkret turda biz bo'lib turgan ishlarni aniqlab turgan kezda ushbu ishlar. Atab aytadigan bo'lsak, yaqin kunlarda shu tez orada Xitoy respublikasining granti bizga kelib chiqadi O'sh shahrga. Bu vaqtda mana shu 1 oy, 2 oydan tegarinda boshlanadi. 640 o'rindu мектептин курулушу болуп жатат. Бул курулуш Кудай берсе 1 жылдын ичинде заманбап мектептердин Ош шаарында чоң мектептердин бири болот. Рывожлантырыш режасында жакын жылдарда шаар бюджетин 1 миллиард сомго жеткизиш көздө тутулган. Бундан тышкары 1940 орунлуу мектеп ва окуу корпусларын, 840 орунлуу балалар бакчасын, 1000 хоналык жаңы көп кабаттуу үйлөрдү куруш режаланган. Бирок шаар кеңешинин айрым депутаттары бу иштер амалга ашмайды деген пикирде. Burada da açık, bu öte ambisyoz ne? Bulan hem oylar şunu, iş kaşıra saptıgen oylar bulduk. Bir o iş kaşırı benim şey öte gıyın. Sebebi, en negizgi sebebi, bardık nesenin altında karacat durat da, şu karacat meselesi bizde ayabay uğur. Bütçeti, kategoriyen ne grantlar getken de en azı bir 708 milyon dengende bütçeti. Bir o iş onu cılığa bölüp gegende, ben oyumca bu atkarlışı Jamoat arbobi Gulg'aqi Mamasaliyevaning aytishicha, programmada moliya jalb qilish manbalari aniq ko'rsatilmagan. Aqchani tartish uchun yana o'sha donorlarni qiziqtirish uchun bizde degan antikorrupsiyonniy mexanizmlar ayvay biyik turish kerak. Anan keyin o'sha menen bilan birga o'sha demokratiyalik prinsiplar ayvay biyik turish kerak-da. Anan misol uchun hozirgi strat planda anday prinsiplar jo'n ele so'zga ele yozilib qolgan boshinda ele. Бул план ошо коррупция менен күрөшөт деген, бирок коррупция менен күрөшүү механизмдери стратпланын ичинде жок да жазылган эмес. Экспертлердин айтышынча, программага киритилген иштер секин-астарлык менен амалга ашырылады. Унда көпүрөнү бүтүрүш маселеси ham каралган. Шаар мэриясынын маалыматына асосан, көпүрө курулушу жакын күндөрдө башланмакчы. Көпүрөнүн умумий смета баасы 450 миллион сомго мөлжөлөнгөн. Шерзат Юсуф, Азам Бузреков, Ынтымак. May bayramlarida dam olish bo'ladi. Mehnat migratsiya hamda yoshlar ministrligining ma'lumoti bo'yicha may oyidagi 1-may xalqaro mehnatkashlar kuni, 5-may konstitutsiya kuni va 9-may g'alaba kuni dam olish deb hisoblaniladi. Bayram arafasidagi kunlar, ya'ni 30-aprel, 2-may hamda 8-may ish kunlari qatori qoladi. Mazkur ministrlik tomonidan 1-may, 23-fevral hamda 7-noyabrni dam olish kunlari hisobidan chiqarish tashabbusi taklif qilingan edi. Ministrlik bu kunlardagi dam olish hisobidan yangi yildan keyingi ta'tilni uzaytirishni taklif qilgan. O'sh shahrida yil boshidan buyon o'smirlarning 15 ta yo'l halokati ro'yxatga olingan. Yo'l halokatini kamaytirish hamda oldini olish maqsadida bugun O'sh shahar yo'l nazorati xodimlari tomonidan 52-chi son o'rta maktabida bellashuv o'tkazildi. Bunga shahardagi 6 maktab jamoalari qatnashdi. Musobaqa davomida o'quvchilar tomonidan birinchi tez yordam, yo'l nazorati xodimlarining ishlari, yo'l belgilari haqida kuch sinashdi. Bellashuv g'oliblari O'sh shahri nomidan respublika miqyosidagi tanlovga qatnashishga yo'llanma olishadi. Yo'l nazorati
xodimlarının aytishicha bunday tadbirlar yil sayin o'tkaziladi. Bellashuvlarni uyushtirish yo'l halokatini oldini olishga ko'prik bo'ladi. Bulg'a o'xshagan konkurslarni ko'p-ko'p yerda o'tkazib o'tamiz. O'shanda endi bu maktablarda emas, maktabga cheyingki detsatlarda, balabaqchalarda borib o'sha ota-onalarning qatnashishi bilan аларга да үйрөтүп, жаш балдарга да конкурстарды өткөрүп, ал жакта дагы ушу сабактарды өтүп, үйрөтүп жатабыз да ошо. Ушун мен ойлойм, ушуга окшогон конкурстарды көп өткөрсөк, ошонун үгүтүштөрүн дагы мектептерде баягы жол эрежеси менен сабактар берилет. Ошонун негизинде жол кырсыгынын азайышы, азайып жатышы болуп жатат да. Qirg'izistondagi maktablarning 1-sinfidan boshlab 11-sinfigacha bo'lgan o'quvchilarga umumiy maktab formasi kiydirish talabi qonunan berkitilib, bunga o'tgan yilning 30-iyulida prezident Almazbek Atambayev qo'l qo'ygan. Bunga qarata poytaxtda formaning eskizlariga tanlov o'tkazilib, uning xulosalari chiqdi. Endilikda o'quvchilar qanday forma kiyishadi? Navbatdagi lavhada Gulnur Teshabayeva ikki bolaning onasi. U har yili maktab formasi uchun har bir bolasiga yo'q deganda 5000 so'm sarflaydi. U o'quvchilarni umumiy formaga o'tish tashabbusini qo'llaydi. Oq ko'ylakni olsang, 500 so'm bo'ladi. Endi qolgan kiyimlarni hisoblaganda, ushul formani barlik maktablar olsa, birdikli formani olsa, yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Büt Kırgızstan boyunca şu forman alsa, sebebi buna marşrutka çıkkanda, avtobusga çıkkanda dağı ötü nemeni jaratat, kıyınçılıkta jaratat. Sebebi marşrutka dağı şoförler, aydoçular, sen okuçu mesin, sen andaysın, mındaysın dep, ötü bayağı başka mektepke barıp, айылда шарга келген окуучуларга өтө татаал болуп атат, кыйын болуп атат. Себеби байдын баласы кем алмас деп мугалимдерден дагы ашыкча кийинишип, өтө ашыкча болуп кетип атат. Кыргыз Республикасынын Билим бериш жана таалим министрлиги жарый жылдын 30 январдан умумий формага өтүш канунунун 10 бандыга өзгөртүүлөр киргизип, муну ишке ашырыш үчүн махсус ишчи гурук түзгөн. Мектеп ташыбысын ата-аналар туура деп баholasa, айрымдар ташыбысын амалга ашырышыга ишенмейди. Таңталашы бар да. Анан анын үстүнө азыркы чоң аябай байдын балдары кийимине жараша балдар менен ушушуп, мисалы мен мындай кийинем, ананын кийими мындай болуп калыптыр дегендер жөн чырчактактар көп болот. Көп угабыз биз. Ошон үчүн бирдей мектептин формасы болсо жакшы. Элге кандай арзан болуш керек, и качество болуш керек. Анан мындай мектепке азыркы мировой стандартка жооп береби, кандай форманы болуш керек. Ошо, менин оюм ошондой. Ну индигер союз кезинде баары бирдей форма кийген да, анан кимдин окуучу экени, кимдин мугалим экени белгилүү, мындай айырмалаганга жакшы болот да. Жок, менин оюмча жок. Баары бизде союз мезгилден баштап эле ак үстү жагына ак, алды жагына кара деп эсептелинип келгенде ошону эле тутуп келе жатабыз. Баары биз ошол Кыргызстанды көнүп калганбыз да, илгертеден союз мезгилден эле. Мен оюмча ушул калсалык ушу оюнча эле калсын. Ош шаһар билим бериш башкармасынын айтышча, умумий формага өтүш менен мектеп атрофундагы бир канча далзарп маселелерин хал этиш мүмкүн. Бундан тышкары ижтимаий теңсиздикти бартараф этишке хам имкан берет. Себеби, балдарыбыздын бирдей форма кийүүсү алардын окууга болгон кызыгуусун жана ошондой эле сабактагы терең билим алуусуна, татыктуу тарбия алуусуна сөзсүз түрдө таасир этет. Анткени экинчи окуучунун кийими биринчи окуучу карап отурбайт. Бардыгында окшош форма. Бул бир жагы, экинчи жагы, эгерде базар баасынан алып караганда дагы бир окуучу жогорку баадагы кийим сатып алса, экинчи окуучу төмөнүрөк баадагы кийим сатып алганга туура келчү. Бүгүнгече мектепте келген форманы ар бир мектеп өз кайдасына көрө хал кылып келген. Күзөтүүчүлөрнүн фикирече көтөрүлөткөн маселе жамиятта колдоого алынышы шубхасыз. Балтагүл Нурумбетованын айтышча, өлкөдө өзүгө токой эле фарзанды менен иштимаий ночор айыл фарзандылары ортосунда айырмачылыктар көплөгөн вазиятларды үзүгө келтирмекте. Коомчулук колунда барлар, бардар адамдар муну кабыл алмашы мүмкүн. Бирок 80-90% эл муну туура кабыл алат. Бүгүнкү күндө деле айыл жерине барбаган, шаарга келбеген бардык жерде эле ушул проблема көтөрүлүп атат. Ата-энелер комитеттеринде мисалы үчүн көпчүлүк ата-энелер бирдиктүү форма көтөрүнүп атат. Бирок ошо бирдиктүү форма өтө эле баягы кымбат министрлик дагы ушуну ойлонуш керек. Кымбат баалуу костюмдерди, кымбат баалуу кийимдерди таңуулабастан окуучуларга жарашыктуу илгертен берип ученический форма, мектеп окуучуларынын формасы деген болчу эле. Арзан ата-эне көтөрө турган наркта ушул формаларга келишибиз керек.
Bilim berish boshqarmaligi xodimlarining aytishicha yangi o'quv yilida barcha maktablar bir xil formaga o'tishi kutilmoqda. Ministerlik tomonidan taklif qilinayotgan maktab formasi asosan ota-onalar hamyoniga moslashtirilishi mo'ljallanilmoqda. Aldiga chiqqan ularga yo'l acha turgan dengelda bo'lsin, yana uning densoligiga hech qanday teskari ta'sirini tegizmasin degan talabga loyiq yasalgandiqdan bu o'quvchilarga söz türde paydalı, kapçığına da paydalı, din soluğuna da paydalı. Jaŋ okuu jılının baştalışından iş kaşat degen ümit tilekte turabız. Al boyunca dağı Bilim Berip jana İlim Ministerliginin atayın çeşimi çıgat. Maktab formasını özgertiriş konunun işge aşırış maksadı da 20 yanvarda maktab eskizlerini işlep çıkış tanlığı ilan kılıngan. Onun yakını çıkarılıp, galıplar anıklanıp, maktab forması 1-11 sınıf okuçularının yaşıge maz, rengi kök gezlemeden tikiliş gerek edi. Bırak forma bakası hazırca namalım. Hilal Aşur ve İlham İbrahimov, Intimak. O'z shahrida og'ir atletika bo'yicha Qirg'iziston Respublikasi chempionati boshlandi. Bunga o'lkaning barcha oblastlaridan sportchilar qatnashmoqda. Qirg'iziston birinchiligiga umumiy 9 jamoa ot solishadi. Har bir jamoada 30 dan ortiq sportchi bor. Bellashuvlar erkaklar va ayollar o'rtasida o'tkaziladi. Chempionat 2 kun davom etib, so'ngida g'alabaga erishgan sportchilar qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadilar. Shuningdek, oldingi o'rinlarga ega bo'lgan o'yinchilar jahon chempionatiga yo'llanma olishadi. Bu чемпионат Кыргызстан чемпионаты быйыл тарыхта биринчи жолу шаарында өтүп жатат. Бул чемпионатка Кыргызстандын 7 аймагынан Бишкек шаары, Ош шаары болуп 9 команда катышып жатат. Qorasuv rayonining Saray qishloq hukumatida yashovchi iste'dodlar 2013 yilda bajarilgan ijodiy ishlari bo'yicha hisobot konsertini o'tkazishdi. Tadbir Saray qishloq hukumatining madaniyat uyida bo'lib, bunga qishloqda yashovchi ijodkorlar tomonidan kuy va qo'shiqlar, yosh manasçilar tomonidan esa manas eposi ko'rsatildi. Saray qishloq hukumatida bo'lib o'tgan tadbirga muxbirimiz ham qatnashib kelgan. Saray qishloq hukumatida joylashgan Salima Bekmuratova nomidagi madaniyat saroyi xodimlari qishloq hukumatining erkin, Chelmon, Kirov qishlog'ida istiqomat qiluvchi iste'dod egalarini bir yerga jamlab, ularning madaniy tadbirlarda ishtirok etishi yoki repetitsiya qilishi uchun shart-sharoitlar yaratib, ko'mak ko'rsatadi. O'tgan hafta so'ngida mazkur ijodkorlar tomonidan 2013 yil hisoboti va Qirg'iziston hukumatining 2014 yil davlatchilikni mustahkamlash yili deb e'lon qilinishiga qarata hisobot konserti o'tkazildi. Qirg'izdan unutilib boratgan irlarni qayradan jonlantirib chiqdi. Qirg'izdan akordeon qo'mimizda asboblarda unutilib ketgan irlarni o'shol bo'yicha folklor janrida ishlab chiqdi. Qirg'izdan ulutlik biylarini ko'rsatdi. Qirg'izdan manas aytusi ko'p degan tarmoqda o'shul konsertni berganga tayyordan turishadi. Tadbirda qishloq hukumati deputatlari, qishloq hukumati rahbari, O'sh oblasti xalq madaniyati markazi vakillari, Qorasuv rayoni madaniyat uyi rahbariyati va mahalliy iste'dodlarni qo'llab-quvvatlagan saroyliklar ishtirok etdi. Tadbirda shuningdek qishloq hukumati rahbarlari mehmonlarga 2013 va 2014 yillarda qishloq ahli farovonligi uchun qilingan ishlar borasida ma'lumot berib o'tishdi. Bu yilning xalqaqimda ayl aymog'imizda bir top avluqli ishlar atqarildi. Bütçemiz ilk basmıştı bulundan beri. Akça karacatımız özümüzde kalıp sosyal obyektlerine, kurtuluşlara, yol durduğumluğu, vallarımızın tarbiyonu, Allah'a şartları düzülü, elbin teyli ölçü kumatlardı, müşkürde mümkünçülük düzülü, cetat. Shundan so'ng kelgan mehmonlarga qishloq hukumatida yashovchi talantlar o'z mahoratlarini namoyish etishdi. Unda ijodkorlar tomonidan qo'shiqlar va raqslar ijro etildi. Yosh manasçilar tomonidan manas aytildi. Saray qishloq hukumatida 50 ga yaqin ijodkorlar istiqomat qiladi. Bugungi kunda ularni qo'llab-quvvatlash uchun qator ishlar qilinmoqda. O'tgan yil hisobidan qishloq hukumatı rahbariyati tomonidan qishloq hukumatining madaniy tadbirlariga 400 mingga yaqin xarajat ajratilgan. Studiya zapisni berdik. Adan keyin bunovi yaxshi unutilib ketgan. Bizda unutilib ketgan qirg'izdan yaxshi uqra unutilib ketgan narsalarning barligini, irlarini, qo'lgan biylarini, boshlarini yo'lga qo'yish uchun. Adan keyin bu maqsad nima? Maqsad madaniyatimizni ko'tarish. Saray qishloq hukumatidagi o'qituvchi, dehqon va maktab o'quvchilarining vakillaridan tashkil topgan ijodkorlar guruhi Salima Bekmuratova nomidagi madaniyat saroyi xodimlari bilan hamkorlikda qirg'iz madaniyatini rivojlantirish bo'yicha yana bir qator tadbirlarni o'tkazishni rejalashtirmoqda. Sherzod Yusuf, Ilhom Ibrahimov, Intimaq.
Kecha O'shning Alay jamoasi mamlakat chempionatidagi birinchi o'yinini o'tkazdi. Bishkekda bo'lgan bellashuvda jamoa Alg'aga 1-0 hisobida yengilib qoldi. O'yinning 85-daqiqasida himoyachi Sherzod Shakirov o'z darvozasiga to'p kirgizib yubordi. Alay 30-aprelda Dordoy hamda 4-aprelda Abdishata jamoalari bilan mehmonda ularning maydonida o'ynaydi. Eslatib o'tsak, Alay o'tgan yili futbol bo'yicha Qirg'iziston chempioni bo'lgan. Shuning bilan xabarlar ma'lumot dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'lkamizda va xorijda kechayotgan tezkor xabarlar bilan 3W intimakg sayti orqali ham tanishsangiz bo'ladi. Ertangi dasturlarimizda yana qayta didorlashguncha xayr, salomat bo'ling. Oldinda sizlarni ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Qirg'iz gidrometning xabar berishi 29-aprelda havoning harorati Batken oblastida kechasi 5-10, kunduz 14-19 daraja issiq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 7-12, kunduz 16-21 daraja issiq bo'ladi. Jalobod oblastida kechasi 7-12, kunduz 16-21 daraja issiq bo'ladi. Norin oblastida kechasi 1-6, kunduzi 8-13 daraja issiq bo'ladi. Talas oblastida kechasi 1-6, kunduzi 12-17 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 1-6, kunduzi 7-12 daraja issiq bo'ladi. Chuy oblastida kechasi 2-7, kunduzi 13-18 darajagacha issiq bo'lishi kutiladi. Poytaxtimiz Bishkekda 29-aprelda yog'ingarchilik kutiladi. Havoning harorati kechasi 4-6, kunduzi 15-17 darajagacha issiq bo'ladi. Shahrimiz O'shda ham 29-aprelda yog'ingarchilik kutiladi. Havoning harorati kechasi 9-11, kunduzi 19-21 darajagacha issiq bo'ladi. Рекламный журнал «Колдон Колго». Бесплатные объявления каждую неделю. Недвижимость, строительство, работа, образование, авто, товары и услуги, досуг и здоровье. Прием бесплатных объявлений по телефону 0773 93 56 56.